kamronbek Qudiyev yozibdilar Sizning gaplaringizdan bir motivatsiyalar olib xudo xohlasa bu yil inshaalloh o'qishga kirsam rektor bo'lib top mintao'q kiritaman debdilar zo'r bosing gazim todaman yana bir inson yetibdilar. <imitation> ismlari farhod abduxoliqov a gapirib ketganingizga o'zingiz ham pb o'sizmi debdilar hozirgi shu o'yinga berilayotganligi, bu savol berishdan maqsad nima shu o'yinlarga berilib ketoga 'zinvaqtini telefon o'yinlarida yoki bir boshqa kerak bo'lmagan narsaga sarflayotganlarga bir bir ikki minut ma juda zo'r bo'ladi. rahmat Xo'p, men pubg degan o'yinni ko'rmaganman eshitib bu haqda ko'p gapirayotganim nimagaki yaqinda bir yigit yozib qoldi iloyim umrlaridan baraka topsin yaxshi yigit o'zi pubg bir akkaunt sotib olish uchun ikki ming dollar qarz olgan ekan ota onasi bilmaydi ekan qiynalib qolgan ekan o'shandan keyin qiziqib qoldim bu qanaqa o'yinki hammani tortib ketyapti deb ho'p men bir akam ajoyib gap borda sen qo'shuv bo'luv ayiru ko'paytiruvlar o'zingcha hisoblab mazza qilasan mazza qilasan lekin barobardan keyingisi muhim degan gap borda barobardan keyin nechchi bo'ladi pubg o'ynadingiz o'ynadiniz o'yindan besh minut buyoqqa chiqib o'ziga qarash kerak odam tashqaridan nimaga erishasan oxiri borib nimaga erishasan biz o'zbek yoshlarini eng katta muammosi nima bo'lib qolyapti bilasizlarmi biz natija ko'rsatmasdan maishat qilishga o'rganib qo'yganmiz narkamanmiz ros sen nima qilib qo'ydingki pubg o'ynaydigan hech qaysi trenern aytmagan gapni ayting biz conterstrakk o'ynaganmiz lekin qachon o'ynaganmiz desa eng kami qirq kun yo bir oy ikki oy bosib o'qirdik напряженияda o'qirdik har kuni uch yuz to'rt yuz betlab kitob trening ustozlarni orqasidan yugurib yurganmiz keyin odamda ozgina spazm hosil bo'ladi stress stress bo'lishi mumkin charchoq bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin o'shani chiqarib yuborish uchun bir kun belgilanardi yotoqxonada wifi yoqilardi i conter stre o'ynardi ikkita bir biriga tashlashib hamma narsani chiqarib yuborardi va u bir kun bo'lardi bir kunda nechidir soati bo'lardi xolos va yana дальше qirq kun yo ikki oy o'qishga kirib ketdilardi karantinga hozirgilar teskarisiyu ikki oy bosib kontr o'yni bir kun o'qiydiyo' imtihonga bir kun qolganda tayyorlanishni boshlaydida yoki sessiyaga ikki kun qolganda tayyorlanishni boshlaydi teskarisini qilishimiz kerak keyin men aytmoqchi bo'lganim faqat o'qish kerak dam olish kerak emas demoqchiman ya'ni ehtimol biz conterstrak o'ynamagandirmiz sizga o'rnak uchun aytyapman xolos odam nimani qachon qilish kerakligini bilib olishi kerak eng birinchi biz futbol o'ynaganmiz alhamdulillah hayotda aktiv bo'lish kerak ijtimoiy aloqalarga kirishish kerak lekin aktiv bo'laman deb bu boqish asosiy ish qolib ketmaslik kerak nima muhim nima muhim emas shuni aniqlab olishimiz kerak